Akalar, yangi parter sigir keldi akalar. Tushir endi. O'zi. Tushir. Tushirsinchi, ko'rib olaylikchi. Bo'g'iz ekan shekilli bittasi. O'zi bitta sirni olib, qoshig'ib sotdim-da, yetalab yurib. Akalar, bozordan yangi mollar keldi akalar. Eski molni qaytadan oyog'ini shilib, urib, chiqarib, yolg'onni aytilmaydi akalar. Olasanay shu videoda o'chirmasam ulab yuboraman akalar, bozorda ko'rsataman sizlarga. Kaminat bozoridan kelyapti, Marg'ilon. Xaridorlar ham keldi. Talabani ko'rsa bozorda qochiramiz deb eplolmadi. Oyoq. Xaridorlar ham o'zi qarab turishdi mollarga. Sotilsa akalar, boshqa mollar ham bor. Sigirmi aka, bu g'ozmi? Necha oylik? 7 oylik bo'g'oz akalar. 16 qo'shit, bo'g'ozmi, sigirmi? 16 oy. Voy. Bo'g'ozmi, sigirmi? Shved. Bolalik. Shved bolali ekan, to'nalik. Aka, ukalar, bozorga boraman hozir. Ukalar tushirilyapti. Ash sigir aka. Boringlar, shoxlarimiz o'zimizni qilg'iz shveddan. Necha 10 litrgami aka? Turyapsizmi? 700. 10 taga garantiya akalar. Boqishlaringga bog'liq 8ta. Boqsalar o'zi ko'payib ketaveradi qo'shib-qo'shib. Tuzaylari ham mazza. Yuring tog'a. Bolasi xo'razm. O'ziga o'xshagan shved tug'ibdi. Endi qisirimizga keldik. Qisir akalar, bu yuzi qisir aka. Qolgan ma'lumot dadam bilan kelishaverasizlar. Hammaga rahmat.